Muzaffar 3 yoshida baxtsiz hodisa sabab 2 qo'lidan ayrilgan. Uning texnikaga bo'lgan qiziqishi kuchli. Barmoqlarsiz mashina boshqarib yuk tashiydi, hovlisida chorva boqadi. 2 o'g'il otasi Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat instituti sirtqi ta'lim yo'nalishining 4-kursida o'qiydi. 3 yoshligimda katta tokka, ya'ni mahallaga tok tarqatadigan transformatorga eshigi ochilib qo'ygan bo'lgan, eshigimiz tayda bo'lgan. Osha tokda kirib, boshli qilib o'ynab kirib, endi 3 yoshli bola bo'lganmiz, bilmayman, aniq esimda yo'q. Oshanda kirib kuyib ketgan qo'lim, katta tokda yondirib yuborgan bo'lsa kerak. Endi men esimni taniganimda shu ahvolda. Keyin Xudoga shukr, Xudo hech kimdan kam qilgan yo'q. Onam dala bog'chalarga kirgizdi, olib kirdi. Yaxshi ham shu ota-onani bergan ekan Xudo menga. Shu olib kirib bog'chada o'qidik. Hozir o'sha o'g'lim borayotgan bog'chaga oldim, men borgan. Borsam ham o'sha o'g'lim olib borganimdan xursand bo'lishdi ular ham. Biz o'zimiz o'qitgan o'quvchini endi o'g'lini ham mana o'qityapmiz, xursand bo'lishdi. 21 asr. Har yili 100 minglab banklar, kompaniyalar kiberhujumlarga uchraydi. Bu kiberhujumlar million dollarlarga teng zararlarga sabab bo'ladi. 2023 yil yana 1 million kiberxavfsizlik xodimlari yetishmovchiligi bo'ladi. Ha, kiberxavfsizlik mutaxassisiga aylaning. Men bog'chadan keyin maktabga bordik. Maktabda ham shu oddiy sog'lar o'qiydigan, sog'lom odamlar o'qiydigan to'g'ri maktabga, 3-chi maktabga bordim. Hatto ham olishdi, o'qitishdi, Xudoga shukr. O'sha yoshligida shu yozishdi ham hamma narsani o'rgatishdi. Yoshligida o'sha 1-chi sinf o'qituvchimizga kattakon rahmat. Rano Fazilovna degan opa yaxshi odam, o'qitib o'rgatdi. Nima qildi? Yozishlarda hamma narsani o'rgatdi. Oddiy odamlar nima qildi? Yo, maktabda nima qilish kerak bo'lsa, shu ishlarni menga ham qildirdi, qilasan dedi. Qilasan, sen qo'lingdan keladi deb harakat qilsang deb qildirib, hozir mana shu darajaga kelib, mana hozir masalan o'sha maktabda o'qiganim sababli balki o'qishga ham kerak, o'qishda ham o'qolyapman. To'qimachilik va yengil sanoat institutida 4-kurs talabasiman, Xudoga shukr. Sirtqi bo'limda o'qiyman. Bu ham mana davlatimiz tomonidan grant asosida o'qishga olinganman. Xolamning qiziga uylanganman. Xudoga shukr, oilamiz tinch, rahmat. O'sha ayolimga ham rahmat, o'sha ayolim sababli yana 2 ta o'g'illik bo'ldi. Shirindan shakar farzandlarim bor, Xudoga shukr. Endi 2 ta o'g'lim bir-biridan shirin. Yoshligida katta o'g'lim so'rardi, dada qo'lingizga nima bo'lgan, qo'lingiz qani deb. Endi Xudo shunaqa qilib yaratgan, menga shu sinovni bergan deb. O'g'limga to'g'risini tushuntirganman endi. U ham tushunadi Xudoga shukr. O'rtoqlari ham hozir bog'chaga borsam, mana bunaqa qo'li yo'q odam ekan deysa, xafa bo'lmaydi o'g'lim ham. Tushunadi Xudo o'shanga yarasha aql bergan. O'g'limga aytganman, endi menga shunaqa sinov bergan, hammaga ham bir sinov beradi. Menga shunaqa sinov bergan ekanda, o'g'lim ham tushungan Xudoga shukr. Yaxshi, hozir endi kichigiga endi tushuntiramiz unga Xudo xohlasa. Endi ish jarayonimiz ertalabda sahar shu bolalarim ishlaydi, ishga olib borib tashlayman, keyin uyga kelaman, bolalarni bog'chaga tayyorlantirib ovqatlantiramiz, olib borib bog'chaga tashlaymiz, bog'chadan nari ishga o'tib ketamiz. Ish ham endi shu mashinada xalq xizmatidamiz, Moskvichda ham, Motorola ham, Labuda ham xalq xizmatidamiz. Xudoga shukr, shunchalik qilganiga shukr. Endi hali birovdan anaqa bilan nima kutib uyda o'tirish yaxshi emas. So'ruvchilardan emas, beruvchilardan qilgani yaxshi Allohni. Moshina minish jarayonim endi Motoroldan boshlaganmiz. Motorol. Undan keyin Motorolim perashka o'ziga almashtirdim. Perashka o'zimni endi mana Xudoga shukr, Xudo laboga aylantirib berdi. Shu endi moshina qandaydir endi Xudo tarafidan berilgan bir anaqada talant deydimi? Menga masalan qiyinchilik tug'dirmaydi. Shu ahvolda shunday qilib
Men yonimda ketayotgan odam balki qiynalyapti deb o'ylashi mumkin, lekin menga odatiy hol moslashib qolganman ancha, xudoga shukr. Sir qilib ketib, yomg'ir boronami, bu yana shu paytgacha xudo saqlayapti avvalo. Shu o'rganib qilyapman shunday qilib. Skorosi olish ham bo'lyapti bitta qo'lda, endi tirab turib bo'ldi. Aqobaqa qilib. Ko'nikish bor xudoga shukr, ancha ko'nikib qoldi. Doğanı verin yani nemasi ki yani bunca şuna kıyakamız bir atı vasıya bulmaydı. O da oğuz yere şöyle yüreğizge, oğuz yüzge dert verin yani böyle. Yüreğizge otam sağlıklıydı da yani oğuz yere şey. Bir de çoğuydu otur işte yaman görüyorum doğru. Hareket kalıp, bir iş kıl işte yaş görüyorum. Kulümden demek ki hiç kaçanı makamıyım ben, kayıtmıyım ben. Ya araba şey mi, yük taş mı, mal bakış mı, yani yaşlıydan şu kulağa geçiyor. Uchali bo'lishimiz ham endi ota-onamiz sababchi avvalo. Shular endi san bolam bunaqa ekan deb bu ahvolga tushib qoldi deb olib o'tirishganda ham balki shunchalik qila olmagan bo'lardi. Endi shular hali qil bolam, shunaqa qilgin deb shunchalik ishonch bildirib qildirishgan. Keyin biz shunaqa qilarishga sababchi bo'lganmiz endi. Biz qilaladigan bo'lganmiz balki. Qiynalsak ham boshida qiyin bo'lgandi. Boshida qiyin bo'lgan. Bir kun nimadan kelyapsak yuk chiqib qoldi yozovonga, yozovonga chiqdi. Bordi yozovonga borib, qaytishda endi ayron ichamiz dedim yonimda ketayotganlarga. Ha bo'ldi ichamiz deyishdi. To'xtayotgan joyimda ular turishgan ekan. Kimlaringiz? Endi hatto kattalar o'sha Sayid deb olim choriq uluvchi va 5-6 ta xodimlar turishgan ekan. To'xtatishdi endi eski mashina. Endi birisi dokumentlarni tekshirib qo'yaylik deb to'xtatishgan bo'lsa endi pravam yo'q. Endi nimaga yo'q? Oldin harakat qilganman, prava olishga harakat qilganman. Endi beramiz deyishdi uni, pravani. Prava doktordan ruxsat bo'lmagan. Endi ular ham javobgarligidan qo'rqishgan. Endi shu ahvolda biror nima bo'lib, birortasini urib olsa yo bir balo bo'lsa, men javobgar bo'lib qolaman deyishgan. Endi ular ham to'g'ri tushunsa bo'ladi. Endi men ham tirichilikda nimaman? Xudoning bergan anaqasi yurakda o't bor. Sekin ehtiyot bo'lib yurardim. Endi o'shalar to'xtatishdi. Savol berishdi. Hujjatlaring bormi deyishdi. Hujjatlarim yo'q to'g'risi. Men tirichilikda yo'lamiz dedim. Sam ha bo'pti mayli deyishdi. Tirichilikda ekansan, qiynalmaysan bu ahvolda mashina minishga dedi. Endi qiyinchiliksiz ishni o'zi yo'q avvalo. Endi qiynalmaysanmi degan bilan. Qiynalaman deb yotib olganim bilan baribir bo'lmaydi. Praving bormi deyishdi. Yo'q desam, sen qanday ahvolda? Senga kim o'rgatgan? Endi undan ko'rib o'rganmayman dedim. Ha bo'pti qiynalmaysanmi dedi. O'qimagan ekansan, boshqa qilmagan ekansan, mashina haydashi bu ahvolda qiynalmaysanmi dedi. Aytdimki, yo'q. Endi dedim, bo'lmasam dedim, ishonmasiz dedim. Men dedim, bir 5-10 yil bo'ldi-da. 10 yildan beri minaman dedim. Ancha ko'nikib ketganman men dedim. Ishonmasiz chiqing dedim. Ko'ring dedim. Sam chiqib ko'rdi. Aylantirdim bir qator bu odamni. Sayid deb olim choriq olib ishdi. Keyin aytdiki, bu ahvolda yaxshi minar ekansan deb tushib yay xodimlarga bunga endi prava beramiz dedi xudo xolasa yaxshi haydar ekan dedi yaxshi odam ekan o'zi ham keyin aytdiki bu mashina eski ekan dedi buni yangilaylik deyapti endi qanday yangilaymiz eskiligi yo'q mayli o'zi qurbim shunga yetib turibdi xudoga shukr desam buni yangilaylik deyishdi qanday desam kredit qilib olib bersak to'lalasanmi deyishdi endi harakat qilaman deyapdim yo'q bag'i o'zlari ishga olib, kreditni ham o'zlari to'laydigan qilib, mayli xudoni bergani bo'ldi. O'zlari labo avtomashinasini podarka qilib ketishdi keyin. Hayotda eng baxtli odamlardan biriman desam bo'laveradi. Yani shu holatda qanday desam baxtli bo'lishing mumkin deyish mumkin. Endi hamma odamda o'ziga yarasha bir hal kamchiligi bor. O'zi biladigan, birov bilmaydigan kamchiliklari bo'ladi. Meniki masalan o'zimga bilinmaydi. Xudoga shukr, Xudo shunchalik qilib yaratganiga shukr. Hech qachon noshukrlik qilish kerak emas odam. Hammasi bir kun o'tib ketadi.
Baribir hammamiz ham u qo'li bor odam ham, qo'li yo'q odam ham. Boshqa bir kamchiligi bor odamlar ham. Baribir o'tib ketadi. Endi shu jitcha berilgan hayotda Xudoga shukr qilib yashash kerak deb o'ylayman. Men hech qachon hali bunaqa ekanman-u deb siqilib bo'g'ilmaganman. Meni bunaqa qilib yaratdi. Men Xudo shunga yarasha hali qalb berganiga shukr. Hali bir joyda to'xtatib qo'ymaganiga shukr. Hamma narsa Xudodan. Men bandasi harakat qilish kerak o'ziga yarasha. Bu degani to'xtab qolish kerak emas. Har doim hamma ham oson emas. Masalan, mashinada minarkan bu ahvolda degan bilan bu o'zicha bo'lib qolmaydi-da bu ham. Hamma narsaga harakat qilish kerak, intilish kerak, sinib to'xtab qolish kerak emas hech qachon. Hamma narsa qiyinchilik, boshda mana hech kim bilib tushmagan hech qachon. Hech kim bilib tug'ilmagan. Hamma narsani sekin-sekin harakat qilib o'rgansa bo'ladi. Hech qachon odam to'xtab qolish kerak emas. Odam bitta yiqildimi endi chag'as turib qoqinib ikkinchi marta urinib ko'rish kerak. Unda yiqildim yana harakat. Xudo beradi baribir. Ya'ni Xudo bergan sinoviga shukr qilib, hamma alishda saqmaydi deb harakat qilinsa, Xudo beradi. Xudo ham viljani ham Xudoga shukr ushab o'zim bemalol bitta o'zim bo'lsam, o'zimga kerak bo'lsa ovqat qilib tayyorlab o'zim yeb keyincha qiyin bo'lar balki bir to'g'dan boshqa odam qilib bersa bir yarim soat bir soat oldinroq bo'lar, lekin harakat qilamiz Xudoga shukr. Vaqti bemahal boshqa odam yo'q mahal bo'lib qolsa eplab u ovqatlanishga bir ovqatlantirib qo'ymaydi. Ammo ovqatlanib tayyor ovqatni yeb qo'yish nima endi Xudo bergan ne'matni, tayyor ne'matni olib yeyish u Xudoga shukr katta baxt. Oddiy sog'lom Xudoga shukr tanamiz sog'. Tanamiz sog', qalbimiz sog' asosiysi. Tanamiz nima bo'lgani bilan qalbimiz butun bo'lsa hammamiz ham iloy. Xudoni bergan kuniga shukr. Hamma ham qilib yashab yurgan bola chaqam mana Xudoga shukr yonimda. Ota-onam sog', Xudoga shukr. Shular shetda. Ha Xudo yana bir yaxshi kunlar ha Xudoga shukr. Shuda Xudoni bergan yaxshi kuni shuda. Tirikchiligimiz shu. Xalq xizmatida. Sement, men, etkisok, qum. Birovni ko'chi chiqib qoladi. Birov xaladelligim olib berdi qoladi. O'tinim olib keldi qoladi. Xudoga shukr, Xudoni bergan rizqini topib yuribmiz. Xudo shunchalik qilib yaratganiga shukr. Boshqarishda allaqasini berganiga shukr, ilmini berganiga shukr Xudoni. Bog'chaga bolalar bog'chada hozir endi bittasi katta o'g'lim bog'chada o'sha bolalarni olib kelgani boraman Xudoga shukr. Borib bog'chadan o'g'lim olib kelmasa sog'inib qoladi mani. Yo'llarda endi Xudoga shukr gayularimiz insofli. Hali ko'rib shunchalik holingda tirikchilik qilib yuribsan ekan mayli deydi. Hali endi narushina qilib tushmaymizu. Nima qilib to'xtatishadi har xil vaziyatda to'xtatishib. Ayrimlari qo'yib yuborishadi Xudoga shukr. Hammalari ham insofli. Joyda noto'g'ri yuklab olgan bilan uzunroq yuklar chiqib qoladi. Ularni yuklab olganimizni to'xtatib qolishadi. Ehtiyot bo'lgin deyishadi. Yo'lda ehtiyot bo'lib haydagin deyishadi. Hammasi shunchalik insofli o'shalar. Shu paytgacha bir amaldan olib chirib qo'yib, yo qiynab, savol javob otishlar nima qilishgan yo'q. Hammani tirikchiligini qilyapsan ekan, tirikchiligini qilib yurib, ehtiyot bo'lgin deb qo'yib yuborishadi. Shunaqa. Kunda necha soat minasiz mashinani? Bir kunda endi ish to'xtamay bo'lsa, ertalab boshlasa 5 gacha nimadamiz ishda mashinada. Nimalar qildingiz endi bog'chada? Nimalar yasadingiz? Suvda ham. Va alaykum assalom. Yerda ham Osmonda ham cho'radida. Va, zo'ridanmi? Keskol mashinani nima qildingiz endiki? Buzganim yo'q, qo'yib qo'ydim. Buzmasdan qo'yib qo'ydingizmi? Ofarin. Buzmadim. Buzmadingizmi? Yo'q, o'zim buzib ketdim.